svetofor oldida sekinlashish o'rniga katta tezlik bilan harakatlanayotgan Gentra avtomobili avariyaga uchradi xo'sh aip rostan ham jentra damidi hozir ko'rib chiqamiz bir yo'nalishda harakatlanayotgan transport vositalari oqimini ajratuvchi uzluksiz davomiy yo'l chizig'i chegarani bildiradi va ushbu chiziqni bosib o'tish qat'iyan taqiqlanadi svetofor oldiga yaqinlashayotganda tezlikni kamaytirish majburiy ekanligi hammaga ma'lum transport vositalari harakat paytida oraliq masofani saqlashlari shart shundan kelib chiqib videoga qaytadigan bo'lsak nexia 3 avtomobili svetofor oldida uzluksiz chiziqni bosib yo'lagini keskin ogohlantirishlarsiz o'zgartirish natijasida o'z yo'lagida kelayotgan jentra haydovchisi katta tezlik sababli boshqaruvni yo'qotadi va yo'l transport hodisasiga yu uchraydi yurtimizda yo'l chiziqlari uchun jarimani bekor qilish ortidan shu bu kabi qoida buzarliklar ko'paymoqda unutmang yo'l chizig'i devor degani har qanday svetofor va chorahaga yaqinlashayotganda avtomobillar tezlikni pasaytirishi shart va albatta oraliq masofani ham saqlang vaziyatga o'z fikrimizni aytib o'tdik siz bu haqida nima deb o'ylaysiz aslida kim aybdor